Hammasini kechding, mayli. Siz nimasini sevdingiz u odamni? Dunyodagi hech bir inson ko'ra olmagan nimasini ko'rdingiz u odamda? Voz kecha olmaydigan darajada. Odamlar ota-ona o'limidan keyin yiqilib, dod faryod qilib, yana oyoqqa turib, umid bilan hayot davom etib ketyapti-yu, siz undan voz kecha olmaydigan darajada nimasini ko'rdingiz? Dunyodagi eng azobni yashatgan bo'lsa, ko'zlaringizni yoshlatgan bo'lsa, yonida turganingizni his qilmasa-yu, xiyonatni ko'rsatsa sizga, o'shanda ham o'sha yerdan turib keta olmaydigan darajada nimasini sevdingiz? Siz uchun dunyolarni oyog'ingizni tagiga olib keladigan darajada, tog'u toshni tolqon qiladigan darajada yuzlab oshig'ingiz turganda siz unda nima ko'ra oldingiz? Voz kechib keta olmaydigan darajada. Menimcha voz kecha olganingiz edi, koshki o'sha paytlar seni tanimasam bo'larmidi degan so'zni aytsangiz kerak yuziga.